Mayli, ozgina videodan olib qoldim. Video uzilib qoldi. Bu ikkinchi video bo'lib chiqadi. Ozgina ish chiqib qoldi hozir, shuning uchun nima qoldik. Ish chiqib qoldi, o'shaning uchun video o'chib qoluvdi hozir. Davay, bir qaysini ochgandik biz? Shu keysni ochmoqchi edik. Mana 614 talik berib qo'ysa boyki obunachilar 60 ikkita tarqataman boru. Yoki o'zim ham anchagina UC chiqarib olsam bo'ladi-da bunga. Bu degani 600 taga hozir hisoblab aytaman sizlarga, qaranglar. Ozgina shamolladim. Arabik deb yozib qo'yaylik. Qaranglar. 600 taga mana o'zi ham rovnacha yoki 385 UC mana. Qaranglar. 325 UC o'zimga chiqarsam 60 UC obunachilar bo'ladi-da. Mayli. Hozir. Buldropni linki mana YouTube kanalim shapkasida bo'ladi. Xohlasanglar Telegram kanalim ham bor, o'shanga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Doimiy vaqt orada promokodni taylab qo'yaman doimiy. Doimiy emas u, taylab turamiz. Davay. Bismillah. Bitta yutaylik. Og'aynim jigarimga ham bitta UC chiqarib berishim kerak edi, 60 UC. Blyat. 92 ta qolib ketdi, to'xtanglar hozir. Личный kabinetdagi bilan hisoblab olaylik-da. Boya sotmadik. Oho, uncha yaxshi, sumka ham sotilmay qolgan ekan. 145 248 ta. Buni qaranglar. 97, 98. Bo'ldi. Hech qaysini sotmay turaylik. Oxiriga sotib balansni hisoblab olamiz. Hozir o'zimiz balansimiz turibdi ekan, minus ham plyus ham emas. Minus ekan o'ylab ko'rsa, minusda ozginada, ko'p emas. Hozir normal keyslardan topaylik. Davay, mana shu Nobasikni ochib ko'raylik. Nobasikdan ham oldin plyus bergandi menga. Davay. Davay, to'xta. Yax, yo'qotish kerak buni. Buldrop. Voy, o'tish kerak ekan. O'tsa mana shu keyin beraydi 109 talik. Voy, blin. Nifiga себе. Ichib qo'ydik, mayli, hech qisi yo'q. Tozalab olish kerak endi. Ichib qo'yganmiz, tozalab olishimiz kerak hozir. Bu mana shu 28 talikdan ochib ko'rmoqchiman. Men tushadimi yo'qmi qiziq emas, mayli. Risk, высокий riskda ochamiz, katta risk bilan hozir o'zbekcha qilaylik. Давайте. Qor hafta. Davay, mana tayin ko'raylik hozir. Voy, mana 0.25 ekanda. Tushmasligi 50% da 70% tushmaydi. Normal narsa buni. Mana shu narsani bersa ham rozikda. Sharmanda-ku вообще. Voy, blin, minus chiqib keladi. Jigarlar, nima bo'lyapti keyslarga? Yo'qotish kerak bu keyslarni. Sharmanda-ku вообще. Bu mana shuni 19 talik ochib ko'raylik. Qanaqa Free Fire'mi bu, Robloxmi? Tushunmadim xullas nimaligini. Chunki men unaqa o'yin o'ynamaganman. Hozir. Yaxshi emas. U o'zimizga qaytarib kerak emas ekan. Bunaqa keyslar kerak emas. Shu mana shu standoffdan bitta keys bor. O'shani ochib ko'rish kerak. Ochib ko'ramiz. Yo, 5 talik ekanmi? Ha, bitta 5 talikdan ochib ko'raylik. Davay, voy. 47 talikdan o'tib ketib qoldi. Ya. Voy, yaxshi. Хорошо, мужик. Мужик, yaxshi, чёткий, братан. 176talik tushib qolsami? Beshtalikka. O'sha kun tushirib qo'ygandim bitta. To'rt donaga 75talik tushirib qo'ygandim. Давай, voy, бля, минус. Bitta ochaman, ketaman. Bittadan ochamiz, ketamiz, bo'ldi. И так минус beribdilar. Bu nima kerak? Yo'q-da bu вообще ultimateni ham 2 dona qilib qo'yadi. Вообще keraksiz narsa aka. Yo'qqa yorishgan keysda. Hechqisi yo'q hozir. To'rttalik keys bor edi. Suv degan keys bor. O'shandan man o'sha kuni tushirib qo'ygandim. 75talik donani. Mana suv. Shuni bitta yuqori xavfga qo'ygandim. Bitta bossam mana shu 70 va 75talik tushib qolsa bo'lardi. Voy, блин. Kallam qochib ketdi-yu, o'zim his qilolmay qoldim nima qilganlarimni. Voy, 15 tadan o'tib ketdim. Isqirt. Sezib qoldi bizani. Minus berishga boshladi jigarlar. Mayli, hechqisi yo'q. Hozir. Minusdamizda lekin. Propustit bilan ochib ko'raylik. Propustit lekin ochishni umuman ham maslahat bermayman, to'g'risi. Voy, bitta usti 100 talik tushayapti. Propustit bilan umuman ochishni maslahat bermayman. Propustitni umuman o'chirib ochinglar maslahatim. Chunki propustitda umuman hech nima tushmaydi. Faqat minus, minus. И так faqat minus bo'ldi, foydasi yo'q degani. Minus bu ham, блядь. 5 minus. 76 ta keys qoldi. 200 nechtadirmi? 240 ta edi. Boshida, video boshida 30 mingga 240 ta bo'lkoin olgandik. Hali Bulldrop bilan hamkorlik qilish uchun ham alohida video chiqaraman. Profilga obuna bo'lib qo'ysanglar, o'shalarni ko'rishinglar mumkin. Video borganda, chiqqanda sizlarga SMS tarzida boradi. Давайmi? Bitta Mr. Beast. Давай, давай. Mana tushsin. Мужик. Voy, бля, bu вообще мусор. Yo'q, мусор emas. Qaytardi. Bluetooth degan kiyim mana. Bitta o'tsa mana shu ekan. Voy, бля. Bitta dona o'tmadi, isqirt. Bir dona o'tsa mana shu tushadi. Uy, блин. Bir dona plyus ber, jigar. O'tib ketgan qaranglar, opalaringni seni. Qancha qoldi? Ебучий, блядь. Minus tamizga вообще-то. Hozir video 8 minut bo'libdi. Xullas, bu videoni tugatib turamiz. Buni yarim qismi chiqadi. Hali profilga obuna bo'lib qo'yinglar. Buni ikkinchi qismi, uchinchi qismini yana chiqaramiz. Давай. Hammaga rahmat. Obuna, like bosib ketinglar. IDlarni qoldirsanglar, keyingi videoda bitta g'olibni aniqlab, 60 UC talab beramiz. Hammaga rahmat.